Москва шаһарында Өзелтех саноат уйышмасы томонидан Өзбекстанның маиши техника ишләп чыгарыш саноатыдагы салохиятыга багышлап роуд шоу форматыда бизнес форум ташкил этилди. Россиялык ишбилармонлар, мутахассислар иштирок эткен ушбу тадбирдан көзләнгән максат ике мамлекет ортасындагы инвестиция лойхалары, маиши техника махсулатларын ишләп чыгарыш юнәлешендә бергәлектә амалга ашырылган минтакавий хамкорлыкны мустахкемләштән ибарат. Rossiyalik tadbirkor mutaxassislar ishtirokidagi Road Show biznes forumida Rossiya O'zbekistonning savdo, iqtisodiy, investitsiyaviy sohalar bo'yicha ishonchli hamkori ekan. Ikki davlat rahbarlarining muntazamlik kasb etgan muloqotlari tufayli strategik sheriklik munosabatlari yangi bosqichga ko'tarilgani alohida ta'kidlandi. Shuningdek, O'zbekistonda elektrotexnika sanoatini jadal rivojlantirish tarmoqning eksport salohiyati, O'zbekistondagi yangi iqtisodiy sanoat zonalari istiqbollari, xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, bu boradagi qonunchilik masalalar haqida so'z bordi. Деловой климат в Узбекистане. O'zbekistondagi ishbilarmonlik muhiti sezilarli darajada o'zgarganligini ko'ryapmiz. Buning natijasida mamlakatda investitsiyalar oqimi keskin oshib bormoqda. Bu o'z navbatida eksportning ko'payishiga ham o'z hissasini qo'shadi. Endilikda biz rossiyalik tadbirkorlar uchun yurtingizda ishlab chiqarishni tashkil qilish uchun respublikada vakolatli, to'liq qobiliyatga ega biznes sheriklarini topish ancha osonlashadi. O'zbekiston sanoati tobora o'sib bormoqda va biz mamlakatingizda katta istiqbollarni ko'rmoqdamiz. Shu jumladan elektrotexnika sanoati ham ancha yuksalganiga guvoh bo'ldik. O'zbekistonlik do'stlarimiz bilan mazkur yo'nalishda birgalikda ishlash bo'yicha o'zaro kelishuvlarga erishdik. Imkoniyatlar, biznes loyihalar, istiqboldagi rejalar. B2B formatidagi uchrashuvlarda rossiyalik ishbilarmonlarning O'zbekistonga bo'lgan qiziqishlari namoyon bo'ldi. Imzolangan ikki tomonlama shartnomalar provardida eksport ko'rsatkichlarini 2-3 barobarga oshishini ta'minlaydi. Bugun o'zaro savdo, tovar aylanmasi, elektrotexnika sanoati yo'nalishida ham yaxshilanib bormoqda. Jumladan, 2019-yilda uyushma korxonalari tomonidan 250 million dollardan ortiq mahsulot eksport qilingan bo'lsa, shundan 24 million dollarga yaqin Rossiya Federatsiyasiga to'g'ri keladi. O'zbekiston iqtisodiyoti erishgan yutuqlarining asosiy omili bu hukumatning xususiy biznes vakillarini qo'llab-quvvatlayotganidir. Yaratilgan imkoniyatlardan foydalangan holda o'zbekistonlik ishlab chiqaruvchilar asta-sekin yangi tashqi bozorlarga kirib borishmoqda. Jumladan Rossiya bozorida ham O'zbekistonning maishiy texnika vositalarini ko'rish mumkin. Bugun kompaniyamiz vakillari bilan ikki tomonlama eksport shartnomalarini imzolashga erishdik. Ishonamizki, bu hamkorlik doirasida O'zbekistondagi milliy mahsulotlar Rossiya bozorlarida o'z xaridoriga ega bo'ladi. Bunga hozirdan qiziqish kattaligini ko'rishimiz mumkin. Forum doirasida O'zeltex sanoat uyushmasi tarkibiga kiruvchi maishiy texnika vositalari ishlab chiqaruvchi korxonalar o'z taqdimotlarini o'tkazishdi. Unda O'zbekistonning mazkur yo'nalishdagi tajribasi, xalqaro brendlarni o'zlashtirish, milliy brend ostidagi mahalliylashtirilgan yirik va mayda maishiy texnika vositalari, ularning xalqaro bozordagi raqobatdoshligi, sifat nazorati, xalqaro standartlarga mosligi kabi talablar ostida ishlab chiqilayotgan innovatsion yechimdagi mahsulotlar haqida ma'lumot berildi. Investitsion loyihalar xususidagi taqdimotlar ham ishtirokchilar e'tiborida bo'ldi.